Assalomu alaykum, Hunarmand TV a'zolari, YouTube tomoshabinlari, azizlar. Bugungi videomizda ko'p aka ukalarimiz so'rashgandi, nasib bo'lsa o'sha g'isht terish narxlar haqida chiqaring deyishgandi. Mana darvozaxonasi bilan o'sha yettita общий xonali uchastkamizni ko'rsatib o'tamiz. O'ng tomonda ham mana mehmonxona bor. Juda ham uzun, 11 metrdan uzun. Bu yerda joylashgan uylar hammasi baland, xonalari ham uzun, 11 metr, 5 metr eni, darvoza xonalari ham 13 metr, har xilli varianti bor. Nasib bo'lsa hozir bir qator boshidan hammasini narx navolari haqida aytib o'tamiz. Ushbu joyimiz Qashqadaryo viloyati Kasbi tumanida joylashgan. Azizlar, ustalarimiz terish boshlashdi облицовка ni, o'sha черновой g'isht, ya'ni полторашка deydi. Bu ustalarimiz oldin ham videolarni chiqarganmiz. Qashqadaryo viloyati Kasbi tuman Bog'lon shaharchasida shu Mulla Nur jome masjidida ishlashgan, o'sha облицовка larni terishgan videolarni chiqarib borganmiz. Nasib bo'lsa hozir mana ish jarayoni davom etyapti. Hozir donaga 700 so'mdan terishyapti ekan. 800 so'mdan terilgan joylar ham bo'lgan ekan. Bu ustalarimiz terib ketishgandan keyin keyingi ishlaydigan usta ham hech qanday muammo bo'lmaydi. Sababi mana ikki tomonga ham жилка terib, жилка qo'yib terilyapti. Ya'ni ayrim joylar ko'rganmiz, faqat bir tomoniga, masalan, ko'cha fasad tomoniga жилка tayyorlab terishadi, keyingi tomoniga расход sal ko'proq bo'ladi. Ustalarimiz boshqacha variant qilishgan. O'sha ikki tomoniga ham mana жилка tayyorlangan, bemalol keyingi usta ham, masalan, qiynalmaydi абсолютно. Mana hozir uchastka terish jarayonlari. Hozir mana ichki qismi, hovli tomon o'sha asosiy joylar chiqarilyapti g'isht terib va mana darvozaxona, kirgandan o'ng tomonda mehmonxona. Mana bu yoqda mana xonalar qilingan. Shu ish jarayonlari davom etyapti mana. Ustalarimiz Qashqadaryo Kasbi tuman Maymanoqdan tashrif buyurishga, mana terishyapti. Nasib bo'lsa shu jarayonlarni ham ko'rsatib boraveramiz. Azizlar, mana ikki tomoniga ham жилка tortilgan. Keyingi usta ham umuman qiynalmaydi. Usta, masalan, shuvoq qilsa ham yo qandaydir bir декоративный ishlar qilinsa ham, o'sha keyingi ustamizga ham qulay bo'lishi uchun qilinyapti mana. 28 mart 2025 yil bugungi sanamiz. Azizlar, bu g'ishtimiz oldinroq, shu 1-2 yil oldin o'sha keltirilgan ekan. Hozirgi vaqtda narxi 1550 so'm donaga ekan. Shu Qashqadaryo mana shu bo'yicha murojaat qilsangizlar, nasib bo'lsa telefon raqamlarini beramiz. O'sha zavod bemalol uygacha keltirib, o'sha to'kib ketishadi mana. Mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Полторашка deydi buni. Ustalarimiz 700 so'mdan 800 so'm atrofida terilyapti ekan donasi buni. Telefon raqam qo'yamiz, nasib bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Qashqadaryo bo'yicha imkon qadar. Sababi oldingi заказ lar ham bo'ladi, viloyatlarga ham sal uzoqlik qiladi. Hozir sezon boshlandi. Ustalarimiz jarayon davom etyapti. Hozir bitta, ikkita, uchta, mana bu bilan to'rtta asosiy kiradigan holimiz. Beshta, oltita, yettita, sakkizta darvozaxona va mehmonxona bilan to'qqizta ekan. Joyimiz to'liq hozir o'sha полторашка g'ishtdan teriladi bu uchastka, hamma joyi regillarigacha quyiladi. Nasib bo'lsa o'sha jarayonlarni ko'rsatib ketamiz. Azizlar, ushbu joyimizga maymanoqlik Uchqun akamiz nasib bo'lsa o'sha brigadalar bilan xizmat ko'rsatishyapti. Qo'llari dard ko'rmasin, ko'p ishlarni o'sha masjidlarda ko'rganmiz, video qilganmiz, chiqarganmiz. Juda ham tajribali, ko'p yillik usta. Bemalol o'sha nima deydi, доверенный, ishonchli brigada. Mana ko'p yildan beri shu облицовка mana shunday g'ishtlarni terishadi ustalarimiz. Mana ikki tomoniga ham жилка tortilgan, yaqinlashtirib ko'rsataman. Keyingi usta ham maza qilib ishlaydigan g'isht bo'lyapti mana. Ideal, tep tekis. Hech qanday muammo yo'q. Havo ham juda ham yaxshi bo'ldi bugun. Ustalarimizga kuch quvvat tilaymiz. Azizlar, musofirda bo'lsangiz, bitta layk bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Instagram, Telegram, YouTubeda Xonama TV yozsanglar chiqadi. Obuna bo'lib qo'yinglar. Nasib bo'lsa, har kuni yangi свежий videolar chiqarib boraveramiz. To'qqizta ekan общий xonamiz. Hali sanamay o'tgan joyimiz ham bor ekan. Nasib bo'lsa, to'liq o'sha g'ishtdan ko'tariladi hamma joyi. Bitgan variantini ham inshaalloh sizlarga ko'rsatamiz, qancha g'isht ketdi mana shu uchastkaga. Keyin summalarigacha yana bir qator aytib o'tib ketamiz. Hozir video qilishga qaror qildik. Qisqacha bo'lsa ham, 700 so'mdan terib berishyapti. 3 metrdan baland ekan. Mana eng baland joylari, tepa qismi. Uchastkamiz juda ham chiroyli tashlangan. Nasib qilsin, shu niyat qilganlar bitta layk bosib qo'yamiz. Fikrlarni kutamiz, azizlar. Va regel uchun o'sha beton, shu armaturalar chiqarib ketilgan. Keyin kolonnalar quyiladi to'liq hamma burchaklarga, derazalarni tepasiga, eshiklarni tepasiga, hammasini nasib bo'lsa ko'rsatib o'tib ketamiz. Hamma topganga Alloh baraka bersin, sog' bo'linglar. Bizni kuzatishda davom eting. So'ragan aka ukalarimiz uchun mana nasib bo'lsa qisqacha video qildik. Rahmat barchaga, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.